O'zbekistonda maktab o'quvchilarining ro'mol yoki hijobda kelishiga ruxsat berilish kerakmi yoki yo'qmi? Hukumat tomonidan maktablarda zamonaviy maktab formasini joriy etish tartibi to'g'risidagi nizom xalq muhokamasiga qo'yilgach, bu mavzu yanada avj oldi. Ushbu nizomdagi 9-bandga dindor qatlam tomonidan keskin norozilik bo'ldi deyish mumkin. Unda o'quvchilar ta'lim muassasasi binosi ichida bosh kiyimsiz yurishlari lozim. Ta'lim muassasasida o'tkaziladigan turli tadbirlar jarayoni bundan mustasno deyilgan. Bu ishga hattoki shu vaqtgacha bu kabi masalalarda doim sukut saqlab keluvchi O'zbekiston musulmonlari dini idorasi ham qo'shildi. Dini idora 9-bandni o'quvchilarning ta'lim muassasasi binosi ichida bosh kiyimda yoki bosh kiyimsiz yurishlari ixtiyoriydir jumlasi bilan almashtirishni so'ragan. Biroq ushbu murojaat chop qilinganidan bir kun o'tib, 24-iyul kuni u diniy idora veb sahifasi va ijtimoiy tarmoqlar kanallaridan o'chirib tashlandi. Xuddi shunday holat Xalq ta'limi vazirligi matbuot kotibi Bahriddin Shayvaliyevda ham kuzatildi. Shayvaliyevning "Biz ko'p millatlik davlatmiz. Shunday ekan, ta'lim muassasasida hammaga birdek sharoit yaratilishi kerak. Shuning uchun hijob, ro'mol kabi liboslarga ruxsat etilmaydi" degan bayonoti o'zidan o'chirib tashlangan. Facebookda ko'plab o'quvchilarga ega dindor blogerlar bahsli bandga munosabatini bildirishini so'rab, o'z followerlariga murojaat bilan chiqdi. Ularning fikrini xulosalaydigan bo'lsak, ro'mol, hijob o'quvchilarning shaxsiy ishi bo'lishi kerak. Istagan o'quvchi o'rasin, istamagan o'ramasin. 9-band tarafdorlarining, ya'ni maktabga bosh kiyimsiz kelish kerakligini ta'kidlayotgan tomonning fikriga ko'ra, O'zbekiston sekulyar davlat va bu kabi talablarning oxiri barchani yoppasiga majburan paranjiga kiritish bilan tugashi mumkin. Sekulyar g'arb davlatlarida bu masalaga qanday qarashadi? Yoki musulmonlari ko'pchilikni tashkil qiluvchi O'zbekistondagi davlatda diniy erkinliklar berilishi keyinchalik barchani majburlab hijobga kiritish bilan tugaydimi? G'arb davlatlari uchun ayollarning hijob o'rashi nisbatan yangi an'ana. Bu masalaga barcha davlatlarda ham sekulyar davlatlarning asosiy qonun qoidasi bo'lmish shaxsning erkinligi sifatida qaramaydi. Masalan, Fransiyada maktab o'quvchilari uchun majburiy maktab formasi yo'q, lekin yaqin tarixdan boshlab bu yerda o'quvchi qizlarning maktabda hijobda kelishi taqiqlangan. Ushbu asosni ular maktablarda diniy liboslarda kelishga qo'yilgan taqiq bilan izohlashadi. BBC joylashgan Britaniyada maktablarda maxsus formalarda kelish shart. Har bir maktabning o'z formasi bor. Biroq Britaniya qonunlari o'quvchilarning qaysi dinga mansubligiga qarab ularni hurmat qiladi. Maktabga hijobda kelishni istagan qiz bemalol kelishi mumkin. Biroq o'quvchi qizning ustida o'sha maktabda majburiy bo'lgan rangdagi tugmali yoki tugmasiz jemferlar va maxsus oyoq kiyimlar bo'lishi kerak. AQSh va Kanadada maktab formasidan voz kechilgan. Bu yerda dress kod amal qiladi. Ya'ni ma'lum kiyimlarda kelishi mumkin emas. Biroq bu mamlakatlarda ham o'quvchilarning ro'molda kelishiga taqiq qo'yilmagan. Demak, hijobda kelish ruxsat berilgan mamlakatlarda ayrimlar xavotirga tushayotgandek sekulyar, ya'ni dunyoviy davlat asoslariga tahdid bo'layotgani yo'q. Yevropa ittifoqiga intilayotgan Turkiyada ham bir vaqtlar O'zbekistonda bo'lgani kabi ayol va qizlarning o'qishda yoki ishda ro'molda kelishiga ochiq taqiq bor edi. U yerdagi dunyoviy qatlam ham hozir O'zbekistonda bo'layotgani kabi hijobga ruxsat berilsa, dindorlar barchani hijobga kiritishga majburlaydi degan xavotir bilan unga tish tirnog'i bilan qarshi bo'lgan. Turkiyada iqtidorga islomiy asoslarga ega Adolat va taraqqiyot partiyasi kelishi bilan bosqichma-bosqich o'quv va ish joylardagi hijobli ayollarga bo'lgan taqiqlarni olib tashladi. Biroq bu sekulyar qatlam xavotirga tushganidek boshqalarning ham yoppasiga hijobga kirishi bilan tugamadi. Facebookda izoh qoldiruvchilarga ko'ra, O'zbekistonning yangi hukumati ham Turkiya bir vaqtlar duch kelgan tanlov oldida turibdi. Ularga ko'ra, yo davlat hijobga bo'lgan taqiqlarni olib tashlab taraqqiyot yo'lida davom etadi, yoki bu kabi taqiqlarni sunni yaratish orqali aholining barcha e'tiborini tortishuvlarga jalb qiladi va shu bilan odamlarning umrini o'tkazadi.